Assalomu alaykum aziz muxlis. Kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo davlatlar Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushida qatnashmaydi. Bu tashkilotning mas'uliyat doirasiga kirmaydi. Bu haqida Qozog'iston Tashqi ishlar vazirligi vakili Aybek Smaryatov ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, Qozog'iston xalqaro huquq va BMT nizomiga muvofiq davlatlarning hududiy yaxlitligi ularning suveren tengligi va tinch yashash tamoyillaridan kelib chiqadi. Umuman olganda, KSHT mas'uliyat zonasi tashkilotga a'zo davlatlarning xalqaro tan olingan hudud. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, me'da qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qabul qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1,5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyona 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumot qarorlari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebi baba, Panterala 10-15 kilogram bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastakalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Ular bilan aniq belgilangan va bu hududlar doirasida jamoaviy xavfsizlik ta'minlangan. Shunday qilib, KSHTning Rossiya-Ukraina mojarosi zonasida ishtirok etish masalasi kun tartibida emas, deydi u. Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda Qozog'iston Rossiyaga harbiy texnikalar yuborgani haqida xabarlar tarqalgan edi va ko'p o'tmay bu ma'lumot rasmiy darajada rad etilgan.